Италиянинг Дерута шаҳричаси ва ўзимизнинг Риштон туманларида ўртасида ҳамкорлик алоқалари ўрнатилди. Гап шундаки, ҳар икки ҳудуд жаҳонда ўзининг кулолчилик санъати билан ном қозонган. Кўп асрлик бой тарихи ва анъаналари ҳамда бир-биридан ўрганадиган жиҳатлар талайгина. Делегациямизнинг Италияга сафари ўзаро учрашувлар, имзоланган меморандум доирасидаги ҳамкорлик истиқболлари ҳозирги лавҳамизда. Ushbu tashrif elchixona tomonidan Riston tumani va Italiyaning qadimiy tarixi va kulolchilik san'ati sohasidagi an'analar bilan mashhur Derota hamda Guoldotadino shaharlari vakillari o'rtasidagi videokonferensiya aloqa yakunlari bo'yicha tashkil etildi. Derota munitsipaliteti O'zbekiston Respublikasining Italiyadagi elchisi Otabek Akbarov boshchiligidagi Riston tumani vakillari ishtirokidagi delegatsiyani tegishli bayonnoma asosida qabul qildi. Xususan delegatsiya shaharning bosh maydoniga kelishi bilan O'zbekiston va Italiya davlat madhiyalari yangradi. Hokimlik zallari ikki davlat bayroqlari bilan bezatildi. Uchrashuvda Riston va Riston tumani Italiya bilan hamkorlik holati va istiqbollari haqida batafsil ma'lumot berildi. Shundan so'ng Derota shahri va Riston tumani o'rtasida memorandum imzolash marosimi bo'lib o'tdi. Unda tomonlar iqtisodiy va madaniy aloqalarni, shuningdek o'zaro muloqot va hamkorlikni rivojlantirish hamda rag'batlantirishdan o'zaro manfaatdor ekanliklarini bildirdilar. Bugun Derutada muhim kun, chunki biz O'zbekiston bilan xalqaro hamkorlik eshiklarini ochdik. O'zbekiston elchisini, qolaversa Riston tuman hokimini o'zining qadimiy kulolchilik buyumlari ishlab chiqarishi bilan butun dunyoga tanilgan bunyodkor diyorimizda mehmon qilganimizdan xursandmiz va faxrlanamiz. Biz hamkorlik aloqalarini o'rnatishdan, yo'limizni hujjat, niyat memorandumini imzolashdan boshlashdan juda mamnunmiz. Umid qilamanki, bu yaqin orada Riston bilan qardoshlik shartnomasiga aylanadi. Shu bois O'zbekistondek muhim davlat bilan faqat madaniy, balki tijoriy aloqalarni ham o'rnatish imkoniyati yaratilgani uchun chin qalbimdan minnatdorlik bildirmoqchiman. Shu bilan birga O'zbekiston delegatsiyasi Dirota shahridagi kulolchilik muzeyida Rishton tumani kulolchilik san'ati mahsulotlari ko'rgazmasining ochilishida ham ishtirok etib, o'zbek kulolchiligi namunalari uchun muzeyda markaziy joy ajratilib, unda Rishtondan olib kelingan yuzlab sopol buyumlar maxsus stendlarda namoyish qilindi. Aytish kerak, ko'rgazma 2022-yilning 10-yanvargacha davom etadi. Undan so'ng Umbraning shaharlari va Italiyaning boshqa mintaqalarida ham namoyish qilinadi. Safar yakunida O'zbekiston tomonining taklifiga binoan Dirota shahri rahbariyati Navruz bayrami munosabati bilan 2022-yil mart oyida yurtimizga javob tashrifini amalga oshirishga tayyor ekanligini bildirdi.